Mana mashinamiz. Ustanovkaga chaqirishdi. Keldi, yana bitgandan keyin bitta polni obzor qilamiz. Bizdan kuzatishda davom etinglar. Mana jentramiz bitdi. Mana 3-chi paysi hapishib kelarga materiallarni qilib berdik. Mana diamond akuponentli ustanovka qilib berdik. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu mashinamiz mexaniki. Avtomatdagi akuprint. Mana zavodskoy chexolini qilib berdik. Hapshipkaga. Kim shunaqa qismatlar qiziqtirsa, pastki nomerli telefon qo'ng'irasiga. Salomat bo'linglar.